Biz yana Shah Mobile'ga keldik. Xudo xohlasa, bu yerda o'ynab o'tiribdi. Bir dona стекло ni evazini aynan qaranglar, ekranda bir dona стекло qo'ydirasizlar, xolos hozir. Bu yerda eng arzon narsa стекло. Xohlasangiz стекло qo'ydiring, xohlasangiz наушник oling, любой narsa bir cho'p olsangiz ham ichidan shu narsalar yutuqlarga ega bo'lishingiz mumkin, xudo xohlasa. Bu yerda yutuqda novla qo'yganmiz, saytga qaranglar, электронный saytlar. Ko'p odam aytib turibdi, bu kattalar, kichkinalar ham yo'q, bu kattalar ham ketaveradi. Наушник lar. Har xil ajoyib bo'lgan наушник. Telefonga qaranglar, раскала tushgan telefonlarni, вообще zo'r. И самый главный призimiz yana 2 millionlik telefon, сенсорный telefon. Ichida bor yana. Shuni ham ko'rsatib o'tamiz, yana 2 millionlik telefon bo'ladi. И banimizda kelsak, yana original kolonkalar, yana original kolonkalar, muzika eshitib berasizlar, yana asosida ishlab, hamda Shah Mobile janglar, obuna bo'lib qo'yinglar, bizlarga obuna bo'linglar, Shah Mobile kanallarini, Instagram, Telegram, YouTube kanallarini obuna bo'lsangizlar bo'ldi. И bu yerga kelib bir dona novdir olsangizlar tamom. Shira voucher beriladi, qo'llaringizda yana barabana tashaladi, xudo xohlasa. Ichidan tashlab turibdilar, ozmi ko'pmi bor. Xudo xohlasa. Ulgurib qaranglar, bu yerda joylashgan yangi центр ini kak markazida, ya'ni Urganch taksilarning to'g'risida bo'ladi bu. Urganch taksilarning to'g'risida, orqasida yana. Urganch taksilarning ichida bor. Orqa tarafida Shah Mobile'da. Bu yerda har xil muddatli to'lovlar bor, nasiya savdolar hammasidan bor. Bemalol kelaverasizlar, men tavsiya etaman. Yana keyingi obunachimiz xudo xohlasa telefon sotib oldilar. Yana tashlab bering. Yaxshi telefonlar o'tib olgaysiz. Ketdi. Ulgurib qolinglar sizlar ham, xudo xohlasa o'yinlar davom etib turibdi. Успеть etib qolinglar. Yana xudo xohlasa sot oluvchilar kelib turibdi. Xudo xohlasa akalarimiz. Aka, tashlab bering. Ha, ketdi ana. Ham telefon o'tib olgaysizlar yaxshiroq ekan. Akasi ham tashlang. Молодец, ana ketdi. Xudo xohlasa sizlar ham ulgurib qolinglar. Nasib etsa yana lototronimiz asta sekin to'layotir. YouTube kanallarda 300 odam bo'lsa bo'ldi. Xudo xohlasa o'yin bo'ladi. Bizni Navruz Xo'ja degan kanalga kirsangizlar, прямой da ko'rasizlar, xudo xohlasa. И Shah Mobile obuna, подписка larni bosib qo'yasizlar. Keyingi obunachimiz Shah Mobile yana xudo xohlasa 3 o'layotirlar. Akamiz xarid etdilar, telefon oldilar. Tashlab bering. Aynan. Yani telefon o'tkaysizlar. Ketdi. Sizlar ham yasha qolmanglar, xudo xohlasa surat qilinglar. Keyingi xaridorimiz keldi, xudo xohlasa sizlar ham ulgurib qolinglar, tashlab bering. Mana ketdilar, telefon o'tib qo'yasizlar. Ading kim? Mirjalol, молодец. Nedan sen? Yangiyoqdan? Yangiyoqdan. Kelaverasizlar. Tavsiya etasanmi? Xudo xohlasa ishonchli, to'g'rimi? Bemalol kelaverasizlar. Mirjalol telefon oldi, bu endi toza telefon. Aytganimizdek oddiy стекло qo'ydirsangizlar ham shuni lototronni tashlaysizlar. И Mirjalol telefon oldi, xudo xohlasa. Sovg'alarimiz chetda turibdi, bemalol kelaverasizlar. Shah Mobile uzoqlashib.